Da? Maşallah. Ahırı tapdik kızalagımı. Keling, yerga qo'ying. Ama qornimizni och o'tiribmizchi. Sizni kutib. Oching onani. Birinchi qornimizni to'ydiring. Tuzimisiz? Qandaysiz? Xursandmisiz? Yaxshimisiz? Maşallah. Nima bo'ldi? O'zingizni ko'rdingizmi? Populyarni bo'lib ketganingizni bildingizmi? Siz odamlar ko'rib kelishyaptimi? Voy maşallah. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Hech kim urushmadimi? Nimaga video ko'rdi deb? Maşallah, maşallah. Keling, qani bismillah, kelinglarchi. Bo'linglar. Olinglar. Qani bismillah. Olinglar. Birer kommentariya yozuvdilar ekan. Yemading deb mana bismillah Sveta issiqina mantilarni olib chiqibdi. Keldik yegani, atay keldik. Kechasi yurib bo'lsa ham keldik, bismillah. Ama kelib обязательно yeb mashqizni qo'llab-quvvatlanglar. Xudo xolasa, nechta mont? 60 ta 70 ta. Xudo xolasa 600 ta 700 taga chiqaramiz montini. Ulgitasizlarmi? Inshaalloh, bo'ldi. Qizim, o'tiring o'zingizaming. Yo, men qanimda uyda yeb chiqdim, siz yeyver. Sizni gaplaringizchi? Sizni gaplaringiz shunaqa odamlarga yoqdi. Rosa duo qilyapti. Kommentariyalarda ham o'zingiz ham o'qiyotgandursiz, ha? Maşallah. O'shadan keldik mana. Kecha yana bitta video qo'ydim. Bor deb yana 60 mingta odam ko'rib, hammasi nima qildi? Alhamdulillah. Nima bo'lyapti akalar? Montalar yaxyaptimi? Uchinchisi hozir bir 10 tagacha olib chiqamiz. Ha, 10 tagacha. Hammasini yeng aka. Uka, montiysizmi? Keling, montiying. Oling bekar. Bekar. Kızı isteyip böyle ne değilsin? Mantısatıdan kızlar. Hey koşunum. Siz qo'shningizmi hali? Bu qiz, qarochi, bitta rolik qo'ydim. Ishda bo'lib ketganini. Endi bu qizga sovg'amiz bor deb keldik. İnşallah keyin предложением ham bor sizga, qizim. İnşallah agar yoqsa предложением bo'pti deysiz, agar ota-onangiz shu narsaga ko'nsa. Ассаламу алейкум, мои братья и сестры. Альхамдулиллахи раббил алямин. Хвала Аллаху, Господу миров. Стройка мечети продолжается в городе в Перми. Самый большой мечеть, краевой мечеть, альхамдулиллах. Возвышаются минареты и также делается полностью утепление. Альхамдулиллах, кто хочет помочь, реквизиты имам Хатыба оставляю. Ставьте лайки, берегите себя. Ассаламу алейкум.